Alaykum, hurmatli obunachilarimiz, YouTube kanalimizga xush kelibsizlar. Yangiligimiz samosval so'raganlarga 1 tonnalik samosvallarimiz chiqdi. Xudo xohlasa, ko'rishlaring mumkin mana. Operator, yaqinroq olib keling, yaqinroq oling mana. Nima deyapti? Ey, nima deyapti? Samosvalni qarang. Voydod, voydod, bu. Uncha munchasida va Bodo kompaniyasi, bilasizlar, doim номер один, сразу сразу olib chiqadi yangiliklarni. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekranlarda nomerlarimiz bor. Moshinalarga kelsak, aksiya narxida qilib yubordim. Judayam cheksiz aksiya qilib qo'ydim. Vodiy ichida доставка lari bilan 2100 dollar. Skuterlarni qarang, turishingiz, farlarni qarang. Shunga kimga shunaqa qiziq narsalar kerak bo'lsa, O'zbekistonda doim yangiliklarni, bilasizlar, biz olib chiqamiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, laykni bosib turib, Yulduz Usmonova mingan apam narsalarni ko'rsatib qo'ying. Buni qarang, turishini qarang. Bu trendda shu Yulduz Usmonova mingan apamiz deganimizdan keyin вообще trendga chiqib ketdi. Bunisini qarang, endi chiqdi yangilik, turishini qarang. Вообще ajoyib qiziq narsa. Yoshi katta otaxon hoji ona, hoji akalarga ham judayam yarashadi. Buni endi kim mingan desam bo'laveradi. Buni o'zim minganman. Eng qizig'i, to'liq zaryadda 90 kilometr yurdi. Videom yoqqan bo'lsa, laykni bosib qo'y. Qo'qon shaharni ichida muddatli to'lovga, kreditga yo'q.